Съёмка damiz. Kelin bilan kuyov turishimiz qayerda, bir chekkada. Mehmonlarni o'zimiz kutyapmiz. Bular maza qilib, ana edi, yeb ichishyapti. Qalaysiz? Yaxshi. Вот, shunaqa matolar. Men hamma yoqdan konfet o'g'irlab yuribman. Nega o'g'irlayapsan? Sen to'yingga o'g'irlab olay. Salom, bolakay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Kuyov to'y bo'lyapti. Sizlarniki, uylardiki. Yo, opangizmi? Ha, Baxt opam. tilab qo'ying. Baxt tilayman, opam. Rahmat. Meni бывший sevgilimni akasi. Qizim, hozir hozir uraman. Ay, Uraman hozir. Qaytib kelar ketgan bahorlar. Yana quyosh. To'yingizda qo'ldan kelgancha yaxshi qilib o'tkazishga harakat qilamiz. Hofizmiz, lekin ishlab yotibmiz mana. Ajab bo'pti.